Hurmatli dostlar, yana bir juda ham qiziq narsaga ko'zim tushdi. Bu yerda menga o'sha Tomskda, mana Tomsk shahrida menga shuni tushuntirishdiki, orzuingni albatta qog'ozga yozgin, kitobi to'g'ridan to'g'ri yetib boradi va albatta amalga oshadi deyishdi. Mana xuddi orzularimni yozdim. Yozdim-da va bu yoqqa chiqqanda spetsial qo'ng'iroq bor ekan, marhamat, qo'ng'iroq. Qo'ng'iroqni shunday qattiq chalginki, kitobi orzuingni butun dunyo eshitsin, hamma eshitsin va albatta amalga oshadi deyishdi. Men bu narsani sinab ko'raman va ishonaman, albatta orzumizni yozganimizda va Allohga aytganimizda albatta amalga oshadi. Hozir buni sinab ko'ramiz. Marhamat, ketdik. Joni zamonimizga sog'liklar.